Sizlar bilan Reverchik. Man yana noldan kuchayish выживаниямizga qaytdim. And let's go. Uxlaymiz. Videoni boshlaymiz. Xo'p, biz o'rtada bir temirli branyaga ega bo'lganmiz. Mana. Chotki. Yana undan tashqari yana ko'p temirlarimiz bor. Bularni ham eritib olishimiz ham mumkin. Men bitta hech narsa qurmaganmidim. Mayli, xayolda qurilgan bo'lsa kerak. Qurilgan bo'lsa ham bug bo'lib ketgan bo'lishi ham mumkin. Oldindan aytib qo'yay. Da, bu qurilganda bug bo'libdi bolalar. Shunda chotki bug bo'libdi. Bolalar. Men kechga streamni yoqishga harakat qilib ko'raman. Kiringlar. Tomosha zo'r bo'ladi. Выживаниеmi, speedrunmi, nimadir qilamiz, xullas. Bola, Skype blokka kutayotgan bo'lsanglar, admin bo'lmanglar. 31 dekabr kuni qilamiz. Endi video emas, endi stream qilishga harakat qilib ko'ramiz. Komandadagi bolalarni vaqtiga qarab qilib ko'ramiz. Men 31 dekabr kuni o'zim bo'shman. Ну, o'zim bo'shman faqat. Qolganlari bilmadim. Bo'sh bo'ladigan bo'lsa, ikkitami, ikkitami, uchtami, aslida beshtali bo'lishimiz mumkin. Bolalar vaqtiga qarab mehmonga ketib qolishlari ham mumkin, o'shanga qarab. Video maksimalni 8 kishilik bo'lishi mumkin yoki minimalni 3 kishilik bo'lishi mumkin. Chunki ko'pchilik bolalar vaqtim bor dedi. Ну, 100% emas, 50-50 ayt. Ну, narigi ikkita odam, men bilan uchta, ular 100% qatnasha oladi. Bola, sizlarga man Roma Выживание degan kanalni tavsiya qilmoqchiman. Chunki u yerda yaqinda ochilganiga qaramay, ну, 4 oymi, 6 oymi bo'ldi. Bittagina video joylangan edi. Undan keyin umuman video qo'yilmayotgandi u kanalga. Men kuzatib borayotgandim. Sizlarga o'shani tavsiya qilaman. Bu yerda konam bor ekan ikkita. Нормальный алмазный броня bo'lishimiz mumkin. Qaranglar, bizada 6-chimi, 5-chimi qism, qaysi qism? 6 dedi. Bola, uy necha qavat bo'lishini kommentga yozib ketinglar. Men har bitta kommentni o'qib chiqib javob yo'llayman. Yo'llamasam harakat qilaman baribir javob yo'llashga. Chunki bola, meni endi asosiy maqsadim 28 dekabrgacha 40 ta bo'lish. Biza 31 ta bo'ldik. Aytganimdek, kechga Streamni yoqishga harakat qilib ko'raman. 50 ga 50 stream yoqilishi. Bizlar komandamizda 3 tami 4 ta odam bor. Birinchisi Roma, ikkinchisi man, uchinchisi Davron bugun uni ham kanali bor, u yoqqa ham obuna bo'linglar. Shularni hammasiga yashaymiz bo'ldi. Shunda ortib qolsa ortib qoldi, bo'lmasa nu bilmayman. Qiyshiqda qo'y. Hoppa. Sakradik. Bu nechi qavat bo'lishini kommentga albatta yozib ketinglar. Menga qiziq. Yana yetmadi. Voy la'nati. Bola shu uyga bitirib videoni tugataman. Chunki ko'proq video olishga harakat qilib ko'rmoqchiman. Shu bilan videomiz shu joyda tugaydi. Barchaga tomosha qilgan uchun rahmat. Sizlarga bo'ldi. Barchaga xayr.